O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksi 166 modda talonchilik. Talonchilik, ya'ni o'zganing mulkini ochiqdan ochiq talon-taroj qilish, 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoki 2 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoki 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Talonchilik, hayot va sog'liq uchun xavfli bo'lmagan zo'rlik ishlatib yoxud shunday zo'rlik ishlatish bilan qo'rqitib, ancha miqdorda bir guruh shaxslar tomonidan oldindan til biriktirib sodir etilgan bo'lsa, 3 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Talonchilik, takroran yoki xavfli retsidivist tomonidan uy joyga, omborxona yoki boshqa xonaga g'ayriqonuniy ravishda kirib, ko'p miqdorda sodir etilgan bo'lsa, 5 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Talonchilik, juda ko'p miqdorda o'ta xavfli retsidivist tomonidan, uyushgan guruh tomonidan yoki uning manfaatlarini ko'zlab sodir etilgan bo'lsa, 10 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Ogoh bo'ling. Jinoyat sodir etib, farovon hayotingizni panjara ortiga olishmang.